Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan juda ham mazali Korolevskiy tvorojni shirinli tayyorlaymiz. Hamma masalalar grammlarini yozib qoldirdim. Birinchi bo'lib xona haroratida yumshab turgan sariyog'ni to'g'rab, un solib, shakar solamiz ketidan, kakao solamiz, razrig yetil solamiz, vanilin solamiz va tuxum solib, yaxshilab aralashtirib qo'lga yopishmaydigan xamir tayyorlab olamiz. Agar qo'lga yopishsa, yana ozroq un solishingiz mumkin. Tayyor bo'lgan xamirimizni ikkiga bo'lamiz. Bitta kattaroq va bitta kichikroq shaklda va muzlatgichga qo'yib qo'yamiz 20 daqiqa. Nachinkasiga 500 gram tvorog, shakar, kraxmal, qaymoq va tuxum solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Bitta massa bo'lguncha mikserda yoki blenderda ham aralashtirish mumkin. Katta xamirimizni birinchi xamirni qolipga yoyib olamiz. Yupqa qilib, bir xilda qilib, tayyor yoyilgandan keyin tayyor bo'lgan nachinkamizni solamiz, tekislab va uni ustidan xohishga ko'ra meva dan foydalanishimiz mumkin. Biz muzlatilgan malinadan foydalandik. Olchadan foydalansa ham juda ham mazali bo'ladi. Va buni ustidan kichkina xamirimizni yirik qirg'ichdan chiqaramiz va tekislab bir xilda chiroyli qilib tekislab chiqamiz. 180 gradusda 45 daqiqa pishirib olamiz. Tayyor bo'lgach, yaxshilab sovutib, ustiga shakar kukunini sepib bezatib chiqamiz. Mana bizning shirinligimiz tayyor bo'ldi. Yumshoq, mayin va og'izda eriydigan mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Barchaga yoqimli ishtaha.